Bolalar, men senlarga jon deb iftor qilib beray deyapman. Hamma sharoit bor-u, lekin haligi iftor qilib bersam, xursand bo'lib ketganingdan yig'lasang, to'g'risi g'alati bo'lib qolaman deb. Yaqinlaring yig'lasa g'alati bo'lasan-u, to'g'rimi? Men ham mana shunaqa bo'laman-da, to'g'risi. Endi тем более oshni oldida yig'lagan odam tasavvur qilisha olasizmi? Yo'q. Ba'zi odamlar janozada ham osh kelsa xursand bo'lib ketadi. Bu ana shuning uchun fransuz olimi Frank Riberiyda aytgan gapi bor ekanda. Yaqinlaring zarba yeyishini xohlamasang, zarbaga o'zingni tutib ber degan. Ana shuning uchun endi o'zlaring bilib, men yoshim ham bir joyga borib qolgan, ancha qiyinchiliklarni ko'rdik. Biz o'tgan yo'llar. Bu zarbani o'zim senlar uchun, yaqinlarim uchun turib berishga tayyorman. Qo'rqmasdan meni chaqirishaverma. Hijolat bo'lishma umuman. Yig'lamayman, chidab beraman senlar uchun. Haligi xayrli qilib pul mul qistirib yurishmagin, unisini ko'tarmaydi yuragim. Unisiga silamayman. Unaqa bo'lsa chaqirishim. Ammo iftor bo'lsa chaqirishaver bemalol deb ogohlantirib qo'yyapman-da endi.